Baxshul Akajumayevni buxoroliklar mashhur zardo'z sifatida tanishadi. Umrning yarim asrini hunarga bag'ishlagan usta zardo'z hayotida zar kabi qadr topganini aytadi. Zardo'zlik kasb bilan 55 yildan beri shug'ullanib kelyapman. 6-chi avlod vakiliman. Bobomiz Rajabog' Soqol, u kishining otalari Abdurahmonzoda, u kishi ham shug'ullanganlar va biz ham bugungi kunda davom ettirib kelyapmiz. Hunarmand tikkan zardo'z mahsulotlar nafaqat mahalliy bozorlarda, balki Fransiya, Germaniya, AQSh va Xitoy kabi rivojlangan davlatlar muzeylarida qolaversa, shu millatga mansub sayyohlar uylarda ham mavjud. Hunarmand tomonidan yaratilgan zardo'z mahsulotlari orasida faqatgina nufuzli ko'rgazmalar va tanlovlar uchun yaratiladigan san'at asarlari mavjud bo'lib, ularning tikilishi maxsus e'tibor va vaqt talab etiladi. Xususan, mana bu shohona choponning tikilishiga salkam yarim yil, ya'ni 6 oy vaqt sarflangan. Shu paytgacha 25 davlatda ko'rgazmalarda qatnashganmiz. Mana yaqindagina davlat rahbari bilan birgalikda Xitoy davlatida ko'rgazmaga borgandik. O'zimizning eng sara asarlarimizni olib bordik. To'ylarimizni har bittasi 5-6 oyda tikilgan to'ylar yoki mana katta hajmli buyumlarni olib bordik. Bular ham endi 7 oy, 8 oyda tikiladigan, har yilda bitta tikiladigan mana shular nodir asarlarimizni olib bordik. 2-3 yil oldin ham men qatnashganda mana Xitoyda, Xitoydagi Badiiy akademiya bino uchun bizni ko'pgina asarlarimizni o'sha yerda saqlab qoldilar. Bu bejizga emas albatta. Chunki hunarmand o'z ishlarida qadimiy an'analarini saqlab qolgan holda asosan qo'l mehnatiga urg'u beradi. 2000 yildan ortiq tarixga ega Buxoro zardo'zligining tarixiy shakllanishi haqidagi kitobni chop etish g'oyasi ham Baxshul akaning orzusi edi. Bunga erishdi ham. Zardo'zlik san'ati kitobida 30 xildan ortiq tikish uslubi, oxirgi 100 yilda shu yo'nalishda ijod qilgan hunarmandlar faoliyati aks etgan. Xalqimizning boy ma'naviy merosini asrab-avaylashdagi qilgan beminnat ishlari uchun davlatimizning yuksak mukofoti lariga ham sazovor bo'lgan. O'zbekiston xalq ustasi Baxshul Jumayev 2022 yilda Buxoroda ilk marotaba tashkil etilgan xalqaro zardo'zlik va zargarlik festivalining tashabbuskorlaridandir. Har 2 yilda bir marotaba o'tkaziladigan ushbu festivalning bu yilgi jarayonlari ham katta yangiliklarga boy bo'lishi kutilyapti. Shu boisdan ham hunarmand ushbu festivalga o'z oila a'zolari bilan o'zgacha tayyorgarlik ko'rmoqda. 70 dan ortiq davlatdan kelishlari kutilyapti. Bu yilda endi butun respublika da shug'ullanayotgan hunarmandlar kelmoqchi. Chunki ular zardo'zlik bilan o'zini buyumlarini omuxta qilgan oldi bir narsalar yaratmoqchi. Shuningdek, yurtimiz va dunyoning yirik usta hunarmandlari ishtirok etishi kutilayotgan xalqaro festivalda qadimiy hunar turlariga bag'ishlangan ilmiy amaliy konferensiyalar, master-klasslar, milliy namoyish va ko'rgazmalar, rang-barang chiqishlar taqdim etilishi rejalashtirilgan. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Zamon informatsion tahliliy dasturi uchun Buxorodan tayyorlandi.